Assalomu alaykum, kanalim a'zolari, Safiya Kamyar kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birga gilos varini yopish o'rganamiz. Mana ko'rib turganingizdek, gilosni yuvib oldim. Azgina ichida suvi bor. Agar adashib ketmaganingizlar uchun men sizlarga kilogrammda aytib o'taman. Mana gilosimiz 5 kilogram. 5 kilogram gilosimiz yo'q, mana tortilgan 3 kilogram shakar solib, buktirib qo'yaman. Gilosimizni shakar bilan aralashtirib, mana. E'tiborli bo'lasizlar, bunga men issiq suv soldim, shakar tezroq erib, gilosga o'ziga tortib turishligi uchun mana aralashtirib qo'ydim va buni 2 soatga tindirib ustini yopib qo'yamiz. Mana hurmatli bekajonlar, mana shakarlarini eritib, gilosimizni mana 2-3 soatga tindirib qo'ydik. Mana endi yaxshilab kavlab, aralashtirib, tekida qolgan shakarlarini ham kavlab, katta qozonimga solib olaman. Tekida qolgan shakarlarini ham chiroyli qilib tushirib olamiz. Idishimizda qolgan shakarni yaxshilab suv bilan chayqab aralashtirib solib olamiz. Yana suvlari bilan birga gilos ichiga qo'shib olamiz. Mana endi gilosimiz ichiga mana 2 kilogram sleva o'zimizdan chiqqan bu. Mana yuvib tozalab oldim. Ichiga aralashtirib qo'shib yuboraman. Ta'mi juda ham mazali chiqadi. Juda shirin emas, kesli ham emas. Appetitni ochuvchi, ishtahani ochuvchi mazali chiqadi. Mana solib oldim. Yaxshilab aralashtirib qo'yaman va bu vareniyamizga 2 dona limon qo'shib yuboraman. O'rtasidan bo'lib olaman limonlarni. Mana buni yana vareniyamiz ustiga solib olamiz. Mana vareniyamizga limonimizni ham qo'shib aralashtirib oldim. Ana endi buni gazimiz ustiga qo'yib, bir qaynaguncha olovini balandlab qo'yamiz. Keyin esa sekin qaynashligi uchun olovini pastlatib qaynatamiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, gazimni tegini ko'tarib qozonga solib qo'ydim. Bir qaynaguncha ustini sekin yopib qo'yamiz. Mana vareniyamizni tagini pasaytirib qo'ydim. Sekin qaynayapti. Xudo xohlasa shitirishda 1-2 soat qaynaydi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana taxminan 5ta krishka solib steril qilib qo'ydim, qaynagan suv solib. Mana bonkani har doimgidek choynak ichiga solib qo'ydim steril qilish uchun. Mana endi vareniyamiz tayyor. Chiroyli qilib bonkalarimizga yopib olamiz. Boshlaymiz. Vareniyamizni solibgach, krishkamizni qo'yib qo'yamiz. Vareniyalarimizni ketma-ket bonkamizga solib to'latib chiqamiz.
krishkalarimizni krishkamiz yordamida yopib olamiz. Mana ketma-ket mana shunaqa qilib bonkalarni yopib olamiz. Mana murabbolarimiz tayyor, vanilalarimiz hali biroz issiq. Sovigandan keyin yana ham quyuqlashib, mazasi yana ham shirin bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, agar bu varenye retsepti sizlarga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursand bo'laman. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Juda ham oson va sinalgan usul. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Kanalimda yangi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha